Salam aleyküm az obunachilar va hurmatli Pavloniya qiziquvchilari. Bugun mana Moskva shahridan Gul bozoridan reportaj qilyapmiz. Ya'niki gullar juda ham ko'p soni. Eng qizigi bu yerdagi sotuvchilarning qarib 100% 50% o'zimizning tojiklar va o'zbeklar bo'lyapti. Bu ya'niki Moskvani gul sohasida o'zimizning ham shaharlarimiz yoki vatandoshlarimiz Tojikistondan, O'zbekistondan egallagan va juda ham yaxshi rivojlanyapti bu, rivojlantiryapti bu sohani. Ya'ni foydasi zo'r demoqchiman. Ya'ni juda ham chiroyli gullar bor. Oq atir gul deysizmi, qizil atir gul deysizmi? Hammasidan bor. Prosta sotuvchilarimiz kamroq uyalishyapti gapirgani. Sizlarga ko'rsatib o'tib ketamiz. Gullarni juda ham chiroyli gullar. Bu tarafni ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Mana bu lola gullarimiz. Bir donasi, yana bir buket 2000 rubl. Bu gullarimiz esa 450 rubl. Alamiz esa 40 rubl. Bu gullar esa 300 rubl. Assalomu alaykum. Aziz, tozi. Bu yerda juda ham chiroyli gullar bor. Gullarning ichida odam mos mas bo'lib qoladigandek. Mana bu gul esa xuddi qishloqdagi tikon gullarga o'xshaydi. Salom aytaman. Tojikken, o'zbekken? Bez razitsa. Chan sol bo'lsa, gul kiti mashhur. Voy, 4-5 sol bo'lsa. 4-5 sol. Chiqalay foyda, so'za. Ejada, qarib 100 foyza ham odam o'qidim uni, ha? Hozir sezon ishlay yo chiqalay. Sezon namishadi. Sezon 8 martda sezon meshadi. Bayram va sezon meshadi. Atak ham har roz asa ya. Chans pe ana. Mega roza mega. Tamam ben i al sur. Choraz ola panjo. Choraz. Mani noshi bu baynan gi. Eto dunyama zori. Dunyama. Ramaz kamu nak sama madosh. Bu yerda vafse chiroyli gullar bor ekan. 2500. Это юрская ли? Саунэк. Сейчас у меня как было? Он что, по-разному сумма есть?
Вес 80, вес 100, вес 150. Вот это красный сколько стоит? 150 рублей. Один, да? Да. Сколько что? Bir donası 150 rublde yaptı. Kızıl atar gülden. Здравствуйте. Вы у меня что-то покупали? Нет. Нет? Просто у вас красивый свитер, поэтому подошел. Да, на самом деле. Вот, а 1000 рублей. 1000. А. А вот доставка, откуда вы делаете, просто, если доставку не секрет? Мы делаем с Рижского рынка. Прямо отсюда. Нет, то есть источник есть? А у вас что, телевидение? Нет, там это просто... Не Душанбе. Даже не Ташкент, а Пинджикент. Пинджикент. Это блог типа канала Фармон Фолмосбека. А почему? Меня разыскивает международный Интерпол. Ага. Здравствуйте. Здравствуйте. Gulbozor juda ham chiroyli va bu yerda sotuvchilar ham o'ziga xos. Ya'ni gapirishni istamadi.